Ey ukalar, sizlarga aytgan narsam yetib keldi. Ya aka, qo'ysangizchi, qayoqda yo'q qishloqni bolalariga Amerikadan, Kaliforniya shtatidan, San Bruno shahridan YouTube kompaniyasi knopka jo'natarmidi? Ya bo'lmagan narsa. Men akaga aytganman. Ko'p xayol surmang aka. Baribir kelmaydi deb 100 marta aytganman aka. Hazillashaveradilar. Kecha ham shuni gaplashgandik. Men aytgandim umidingni uz deb. Yana shuni gaplashaveramiz, ey. E, keldi. Ishonmaysanlarmi? Mana biz Jo'ralar Men jamoasi bilan kumush knopkamiz yetib kelibdi. Qisqa muddatda erishgan birinchi yutug'imiz desa ham bo'laveradi. Biz nihoyat mana shu kunlarga yetdik. Jo'ralar Me jamoasi YouTube platformasida 100 mingta bo'lishi munosabati bilan YouTube kompaniyasi tomonidan kumush knopka bilan taqdirlandi.